Dünyadaki en boy kishilarning birisi bo'lgan Bill Gatesning aqliy qobiliyati zot qanchalik yuqori. Mendan qanchalik aqlli bu odam zodi. Bill Gates boshlang'ich maktabda o'qiyotgan vaqtlarning o'zida bu yerda bir cho'ng bolalar bog'chasi ochilibdi-da, nayt qiziq nuqtaga chiqib. Shuning bilan bu o'quvchilarning hammasi o'qituvchisiga muallim bizni mush bog'chaga opasangiz bog'chaga kirib o'ynab kelmaymizmi deb turib. Shuning bilan bu o'qituvchi ham opamayman qasangiz desa, o'qituvchilik sat turdi. Apraytsa buncha ko'p o'quvchilarni opirganga buning iqtisod ketadi. Shuningla bu o'qituvchi qamlashmagan bir talabni qo'yibdi. Ya'ni bir maqolani ko'rsatdi-da, 3 kungacha bu 20 ming xatlik maqolani qaysini yodlab berelsang menga bu shanbekcham shunmush bog'chaga opirib qanig'icha o'yintiman deb talab qo'yibdi. Shuningla 3 kundan keyin o'ylimga yedim bu yerga Bill Gates bu 20 ming xatlik maqolani bir xatnim xato qilib qo'ymay yodlab beribdi. O'qituvchi hayron qolibdi. Sen bunu qandaq yadal aldın degan vaqtimizda Bill Gates turib ketib, bu ta'sis emas. Men shu bog'chiq berish uchun zot qilma deb qildim, buni yadal aldım. Navad men shu butun vujudim bilan mush ishni zot qilma boshqa chiqma desam, u ish menga ancha tas tuyulib ketmaydi deb javob beribdi. Sal podaka Bill Gatesning aqliy qobiliyatini 175 deydi. Odatda biz insonlarning aqliy qobiliyati 90 dan 125 gacha bo'ladi. Qaranglar. Bill Gates 13 yaşında programma tilini to'liq o'rgana olgan. To'liqsiz o'ttirni Amerikadagi eng dangliq maktabda o'qigan. O'ttir maktabga chiqdilar bu o'ziga men 25 yaşımgacha chuqum millioner bo'lib ketaman, million dollarlik odam bo'laman deb nishon bekitgan. 17 yaşında o'zining tun shirkatini qurgan. 18 yaşında Amerikadagi 50 yil a'lolik natijasi bilan dunyodagi eng dangliq universitet Harvard universitetiga qabul qilingan. Ham shuning bilan tangli birlikda hozirgi Microsoft shirkatining asosini tiklashga boshlagan. 20 yaşında Microsoft shirkatining rasmiy o'rni nomi bor haqiqiy bir shirkatga aylantirgan. 31 yaşında Forbes tizimidagi dunyodagi eng katta boylar tizimiga chiqa olgan. 31 yaşı. Men 31 yoshga kirib Xinjiangdagi eng boylar qatoriga o'tolmayapman. Bill Gatesning astuş qobiliyati hozir shunday ustun bo'lib, bu Microsoft shirkatidagi 400 xizmatchining ismi, telefon nomeri, mashinasining taxtay nomeridan tatib biladi ekan. İşxonasida o'tirib shunday darizning pastga qarabla, kim ishdan tushib bo'ldi, kim hozir jabar qilyapti deganni bila oladi ekan. Ham qoltisiri Bill Gates soatiga 200 bet kitobni varaqlab o'qiy oladi ekan. Ham mush o'qiganlarning 85%dan ortig'ini as saqlay oladi ekan. Men sinab baxtim, navadi mushundaq as saqlab qaytir qilib turib, zot tushunmasam qayta o'qib turib o'qisam, 1 soatda 20 bet kitobni mushundaq as saqlab o'qiy oladi ekanman. Bill Gates mendan 10 nas ustun turganda bu jihatda. Sizlar sinab biqinglar 1 soatda necha varaqni shunday o'qiy olasizlar. Bill Gates bu yerda kunda o'zining esil dachasida o'tirmaydi-ki, bir yog'och uyi bor ekanda, buning ayrimli jimjit bir o'rmonlikda. To'l shu yerga berib, o'z yolg'iz kitob o'qib, fikr yurgizdi-ki, bir yilda 100 necha kitobni o'qib, mushuning ichidan eng yaxshi mazmunliq mush xizmatchilar o'qishga tegishlikka degan 5 dan 10 o'quvchi kitobni tanlab, o'zining xizmatchilariga sovg'a qildi va shularga tavsiya qildi, bu kitobni o'qisanglar mandaq bo'ladi deb. Hozir eng moda o'tgan Elon Musk qarsanglar, mushning tarjimonini ko'rib baqsanglar, bumi kichikdan 10 necha soatlab kitob o'qiydi. Elam shuncha oldirash dunyodagi eng katta boy turib, kitap o'qishni tashlamagan. Endi biz-chu aksicha o'ylaymiz, voy men ashtaq boy bo'lgan vaqtda xashlasam tugmaydigan pulim bo'lgan vaqtda unga oldirmay o'qiyman kitobni deb. Mashning o'ngzadi qaysi? Biz oldi bilan kitoblarni, atrofimizdagilarni ko'p kitob o'qisak, shulardan ko'p pul topa olamdik yoki ko'p pul topganda anondan ko'p kitob o'qiy olamdik. O'ylab qo'yinglar.